Raqamlarni eshitganimda tuf tuf dedim. Faoliyatim davomida o'zimni bunchalik baxtli sezmagandim. Ayrim tashkilotlar vaksinasi qanday samarali ekanligini gapira boshladi. Ularning ishlari 3-chi, ya'ni yakuniy sinov bosqichiga yetgan. Ular qancha ko'p vaksina topsa, shuncha yaxshi. Axir barcha tuxumlarni bir savatda saqlamaymiz-ku. Bitta vaksina ma'lum yosh guruhi yoki ma'lum mintaqa aholisi uchun yaxshi bo'lishi mumkin, bitta narsa hammaga to'g'ri kelishi qiyin, deydi doktor Katrina. Vaksinalar xavfsiz ekanligiga amin bo'lguncha ko'p narsa bo'lish kerak. Vaksina 3 sinov bosqichidan o'tadi. Britaniya kabi davlatlarda olimlar mustaqil guruhi ushbu vaksinaga oid barcha ma'lumotlarni kuzatib turadi. Buni hukumatdan mustaqil bo'lgan regulyatorlar tasdiqlaydi. Vaksina qachon tayyor bo'ladi? Ayrim olimlar u yangi yil bayrami arafasida tayyor bo'lishini aytmoqda. Ammo boshqalar bu biroz vaqt olishini ta'kidlamoqda. Keyin vaksina ommaviy ishlab chiqarishga qo'yiladi. Ammo ayrim vaksinalar allaqachon ommaviy ishlab chiqarilmoqda. Sababi, agar vaksina barcha sinovlardan o'tsa, iste'molchilarga tezroq yetkazib berish uchun oldindan ishlab chiqilmoqda. Hammasi joyida bo'lsa, uni olishingiz sizning qayerda yashashingiz va COVID-19 ga qanchalik zaifligingizga bog'liq. Britaniya va Amerika kabi davlatlar xalqiga vaksina olish uchun allaqachon pul sarflab qo'yishdi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti vaksina bilan barcha davlatlarni birdek ta'minlashga harakat qilmoqda.